Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizni tomosha qilib borayotgan tomoshabinlar. Ko'pchiliklaring kommentariy yozyapsizlar. Inkubator haqida ma'lumot bering, yaxshiroq qilib ko'rsating deb ko'pchilik so'rayapti-ki, uy sharoitida yasa bo'ladimi degan savollar ham bo'lyapti. Hozir men sizlarga podrobni tushuntirib, ko'rsatib berib o'taman qanday qilib yasalishini. Hozir birinchi bizga ketadigan narsalarni aytmoqchiman. Bu termoregulyator. Misol uchun akkumulyatorga qo'shmoqchi bo'lsalaring, mana undan qo'yiladi. Misol uchun ventilyator o'zi 12 voltga ishlaydi. Ikkita ventilyator, keyinsiga mana shunga o'xshagan mana termoregulyator bo'lsa, mana qaranglar 12 voltga mana galichka qilib qo'ygan. Agar sizlar Pramoy 220 ga ulamoqchi bo'lsalaring agar mana shunday datchikni mana boshqachasi bu. Mana shundan kerak bo'ladi. Keyinsiga kerak bo'ladigan narsa keyin mana bu. To'xti 220 ni 12 volt qilib beradigan narsa bo'ladi bu. Mana shunimiz hozir 220 kelgan to'xti 12 voltga qilib berib, boyagi bizni ventilyatorimizni ishlatadi. Bunimiz bitta lampochkaga Pramoy ishlab turaveradi. Datchigimiz. Agar sizlar 12 voltga qilmoqchi bo'lsalaring agar mana o'si kerak bo'ladi sizlarga. Bu degani 12 voltlik 120 gacha bo'lgan lampochkani issig'ini bemalol ko'taraveradi. Misol uchun 95 lik lampochka qo'ysalaring ham bo'laveradi-da. Mana hozir bizda 95 lik lampochka turibdi. Keyinsiga mana bu qaro datchiklarni nimalarni regulovka qilib beradi deganlarga, nimani boshqaradi deganlarga, bunimiz issiqlikni qarab beradi. Misol uchun nimamizni inkubatorimiz ichida necha gradus bo'lyapti issiqlik. Bunimiz misol uchun namlikni tekshirib beradi, keyin issiqlikni tekshirib beradi. Hozir namlik mana 63 ta turibdi. Havo sovuq uchun, yomg'ir yog'ayotgani uchun mana 63 ga ko'rsatib qo'yibdi namlikni. Gradus 17 gradus. Bu hozir tashqarida turgani uchun. Agar men buni qo'lim bilan ushlab turayotgan bo'lsam, sekin-sekin ko'tariladi. Nima degancha odamni o'zidan issiqlikni sal tortadi, o'ziga ko'tarilishi boshlaydi. Mana qaranglar. Sekin-sekin gradus o'ynaydi-ki. Bu mana shu namlikni, inkubator ichidagi namlikni tekshirib beradi. Bunisi issiqlikni. Endi asosida kerakli bo'ladigan narsa bizga inkubator yasamoqchi bo'lsangiz, agar uy sharoitida ham bitta datchik ham gradus ham vlajnost ko'rsatadigan, keyin bitta 12 volt 220 voltni 12 volt qilib beradigan, keyinsiga bunimiz 12 volt kerak bo'lmaydi. Navoda qo'ymoqchi qo'ysalaring bo'laveradi. Keyinsiga mana shunday bitta termoregulyator. Termoregulyatorimiz ham 220 ga ishlaydi. Keyin qanday qilib ulashni hozir men sizlarga ko'rsatib beraman. Misol uchun tuxumni yotqizib berasizlar. Bir yoqiga X, bir yoqiga 1 yozib qo'ysalaring, misol uchun erta bilan kecha ag'darib qo'ysalaring bo'laveradi. Hozir men obzor qilib bering deganlarga tuxumlarni olib turdim. Qaranglar. Datchikni tuxumni ustiga qo'yib qo'ysak ham bo'ladi, yo bo'lsa mana bunday setkasiga qo'yib qo'ysak ham bo'laveradi. Mana shu ko'rinishda. Misol tuxumlarni arosiga qo'yib qo'ysak ham bo'laveradi. Tuxumni ustiga ham qo'yib qo'ysa bo'laveradi. Hozir endi masalan setkaga keladigan bo'lsak, oddiy setka mana magazinda sotadigan kletkani boyagi jo'jalarga yasaydigan setkadan rekani turburcha qilamiz. Inkubator endi masalanga bo'yini, enini, keyinsiga uzunligini tushuntirib beray. Uzunligi 60 cm, vысотasi bo'yiga 35, eniga ham 35. Keyin xuddi mana shunga o'xshagan oynani mana misol uchun men ichkarisidan qo'yib qo'ydim, kleylab qo'ydim, tushib ketibdi. Hozir endi ustiga qo'yib turib, bunday qilib ustga chiqib qo'yganman, bo'laveradi unday qilsak ham. Keyin bu yerga misol uchun probkadan teshikcha qilib qo'ysa ham bo'ladi. Boya vlajnost ko'payib ketsa, chiqarib qo'yadigan. Men lekin orqasiga qilib qo'ydim. Mana 4 ta teshik orqasidan ham chiqib ketaveradi. Buni shu mana bu yoniga qo'yilgan penalar nimamiz yoqqa jilib ketmashi uchun krishkasi. Keyinsiga latoyni ko'tarib turganga mana 4 ta pena qo'yiladi yonlariga. Keyinsiga eng tagiga mana shunday ko'rinishda mana meniki namligi sal ko'payib ketgani uchun 19 kungacha mana shunday pandizga suv misol uchun qo'yib turib, pandizga suv qo'yib, uni keyinsiga biron bir yarmini to'sib tursalaring ham bo'laveradi.
Ventilyatorlar endi ventilyatorga keladigan bo'lsak, ikkita ventilyator qo'yilgan, 8 sm ga 8 sm. Keyinsiga bitta patron qo'yilgan, 95 lik lampochka qo'yilgan. Misol uchun 75 lik ham qo'ysalaring bo'laveradi, 95 ligini qo'ysalaring ham bo'laveradi. Bitta lampochka o'zi bemalol o'sibet qiladi issiqlikka. Nimaga? Inkubatorimiz ichi kichkina, issiqni tez beradi lampochka. Tez o'chib, tez yonib, o'zi bemalol issiqlikni ushlab beradi. Agar inkubatorimizda agar svet o'chib qolayotgan bo'lsa, misol uchun 3 soat, 4 soat, 5 soatgacha bemalol ustini o'rab qo'ysalaring adyol bilan issiqlikni ushlab turaveradi. Chunki yonlarida germetik bo'lgan. Germetik bo'lganning hisobiga tuxumlar paka soviguncha ham 6 soat, 7 soat vaqt o'tib ketadi. Keyin masala ko'rsatadigan narsam hozir bu nimasi? Ventilyator, misol uchun ventilyatordan o'zi ikkitadan 4 ta sim keladi. Mana qaranglar. Misol uchun bitta qora, bitta qizil keladi. Bu yerda hozir ikkita ventilyator qo'yilgan bizda. Endi ikkita ventilyator qaranglar mana. Ikkita qizilni bitta qilasizlar. Ikkita qaroni bitta qilasizlar. Bu yerdan ichidan bitta simni olib chiqib, ichkariga pramoy nimaga o'ylaysizlar. Mana datchik nimamiz bor-ku mana. 220 ni 12 qilib beradigan. Mana keyin mana ichida hozir ko'rsatib o'tay buni. Mana qarocha. Qaranglar. Mana shu qarochaga ulaganman, boyaga 220 ni 12 volt qilib beryapti. Mana shunday. Ulaymiz, keyin undan bitta simni chiqarib turib, rezetkaga olib ketamiz. Mana hozir rezetkaga yasab qo'yganman, mana qaranglar. Rezetkaga olib ketamiz keyin bitta simni. Lampochkaniki xuddi oddiy mana uyga patron yasaymiz-ku, xuddi shunday bo'ladi. Bitta simni olib borib turib, termoregulyatorga ulab qo'yamiz. Termoregulyatorga qanday ulanadi? Misol uchun, patrondan chiqqan sim обязательно sariq bilan qaroga bo'ladi. Qizil 220 ga ketadi. Mana vilkamizga ketadi. Shunday bo'lib yasaladi. Misol uchun osongina, bu qiyin joyi yo'q. Hozir masalan yaxshilab yana bir tushuntirib berib o'taman. Qaranglar. Hozir ichkaridan kelgan sariq sim mana bu yerga ketgan, mana unga 220 qilib beradiganga patronniki kelib turib sariq bilan qaroga borgan datchikka. Datchikdan bitta sim chiqqan, vilka bo'lgani. Misol uchun tiqsalaring bunday ishlayveradi mana. Qaranglar. Hozir tiqib turib ishlatib ko'rsataman. Mana qaranglar. Boyagi ventilyatorimiz shumi bor. Nimaga? Ventilyatorni har xili bo'ladi. Misol shumligi bo'ladi, beshumligi bo'ladi. Beshumligini olsalaring, inkubatorlaring tixa ishlab turadi. Hozir bunda g'irrillab ishlab turadi inkubator. Nimaga? U namlikni hozir bu ventilyatorlar fudagandan keyin suvdan namlikni ponni tepaga axlajdat qilib berib, boya tepaga tuxumlarga urib ponni jo'jalab bemalol paydo bo'laveradi tuxumning ichida. Faqat shu ertalab, kechqurun bitta og'darib turish kerak tuxumni, esdan chiqib qolmash kerak. Agar bir kun, ikki kun qolib ketadigan bo'lsa, unda bo'lmay qoladi. Iloji boricha kuniga erta bilan kechki payt iloji boricha almashtirib turish kerak tuxumni. Ventilyatorlarimiz aylanishi hozir bizniki silishim tez ishlayapti. Shu uchun ham 20 ta tuxumdan 18 ta tuxumida jo'ja paydo bo'libdi, ikkitasida paloqda bo'libdi. Ikkitasi bu urug'lanmagan tuxumda. Agar tuxum yaxshi bo'layotgan bo'lsa, 100% gacha ochib chiqadi. Nimaga? Boyagi ventilyator yaxshi fuda bergandan keyinsiga tuxumlar yaxshi ochib chiqaveradi-da. Namlik ko'payib ketsa, namlikni tekshirib turibki, men endi plastik qo'yib qo'yganman, biron bir narsa bilan yopib qo'yib, ziyini kamini ochib qo'ysalaring ham bo'laveradi. Ziyidan suv solib turasizlar, chiqishiga 3 kun qolgan paytda 19 kunda уже olib tashlaysizlar. Olib tashlab turib, mana shu ko'rinishda bo'ladi. Iloji boricha pandis kichkinarog'ini qo'ysalaring ham bo'ladi, kattasini qo'ysalaring ham bo'ladi. Agar kattasini qo'ysalaring, ochib chiqishiga oson bo'ladi, jo'jaladi. Boyagi tuxumlar tez qurigandan keyin tez ochib chiqadi-da. Latogimiz mana shunday qo'yiladi, mana latog. Keyin datchigimiz bu yerga tashlanadi. Bu datchigimiz ham tashlanadi-yu, bu yoqqa. Endi uni ham ichkariga o'rnatib qo'ysa bo'ladi, mana datchigini ham. Namlikni ko'rsatadigan datchigini. Hozir endi buni yopib turib
Hozir endi ichi ancha sovib qoldi, hozir ko'rsatamiz yoqib. Namligi ham hozir eski ko'tarilib ketdi-da, o'sha mana, qaranglar. Namligi уже 81 ga chiqdi. Nimaga? Biz nimani olib tashladik-da. Plastikni olib tashladik, suvni o'zi qoldi. Endi boyagi ventilyatorlar namlikni tepaga qarab haydagani uchun boyaga quvgani uchun mana endi namlik ko'tarilib ketyapti. Gradus hozir mana 18 ga chiqdi. Mana bu yerdagi ham 18 ga chiqdi. Ikkalasi pashti birdek ko'rsatadi. Keyin mana bu qaro datchigimiz sal aldaydi. Iloji boricha bunga ko'p ahamiyat beravermash kerak-da gradusga. Terma regulyatorni misol uchun qo'yib qo'yish kerak. 37.6 dan 37.9 ga qo'yib qo'yganman. 37.9 ga chiqqanda uchadi, 37.6 ga tushganda yonadi lampochkamiz. Shunday qilib xudo xolasa yasab olsalaring bo'ladi. Bizdan faqat ko'rsatish, sizlardan like, kommentariya, sekretlarni polni ko'rsatib o'taman. Nimalar kerak, shularni ham polni tushuntirib berib o'tyapman. Bitta inkubator uchun misol uchun 40 ta 50 ta tuxum sig'aydigan inkubator yasash uchun uncha ko'p xarajat ketmaydi. Faqat ikkita ventilyator olasizlar. Bitta patron bilan bitta lampochka. Keyin где-то 1,5 metr 2 metr sim, bitta vilka. Keyin sizga shu mana shu men aytgan terma regulyator, bitta datchik, keyin mana 220 ni nima qilib beradigan, 12 qilib beradigan. Shunday qilib xudo xolasa ochirsalaring bo'ladi. Juda oson, qiyin joyi yo'q. Hammaga xayr, sog' bo'linglar.